Prямо YouTube'ga chiqarib oladi. Kameraga zapis bo'lib qoladi-yu. Yana bir bor assalomu alaykum barchangizga aziz do'stlar. Mana biz texnik nosozliklarni hal etib, xudo xohlasa, qaytadan olishga chatimizni boshlashga harakat qildik. Imkon qadar sizlarning vaqtingizni olmaslikka harakat qilamiz. Va bugungi bizning mavzuyimiz mana bugun Registon o'quv markaziga juda ham bir xursand kunlardan biri. Sababi Registon o'quv markazining Shahriston filialida o'quvchilarimizdan biri IELTS imtihonidan 8 ballni qo'lga kiritdilar. Bugun biz ovozli chatimiz orqali sizlarga ularning bosib o'tgan yo'llarini ulashtirishga harakat qilamiz. Bunda bizlarga shu Registon o'quv markazi Shahriston filial direktori Makhmudning akamlar yordam beradilar va ushbu natijani qo'lga kiritgan o'quvchimiz Makhmudning o'zlari yordam beradilar. Mahmud o'zi ayni damda maktabda 11-sinfda tahsil olar ekanlar va shu bilan bir qatorda bizda Registon o'quv markazining akademiya filialida Ilhomjon aka degan ustozimiz borlar. Sizlar qanaqadir IELTS ga doir savollar chiqadigan bo'lsa, shu savollarga biz javob olib ketishlikka harakat qilamiz, xudo xohlasa. Men hozir Husniddin aka sizga imkoniyat berdim. Ushbu filial direktori tariqasida bir qisqacha o'zingizni tanishtirib va bugungi chiqqan natijalar haqida fikrlaringiz bilan o'rtoqlashsangiz, iltimos. Rahmat. Assalomu alaykum Otabek, rahmat. Assalomu alaykum bizning kuzatib boruvchilar. Registon o'quv markazi Shahriston filialida bilasizlar, Registonda hozirgi kunda ikkita akademiya bo'limi faoliyat yuritadi. Ya'ni bunda akademiya filiallarimizda 100% ingliz tiliga ixtisoslashgan bu yo'llarimiz. Bittasi bu Yunusobod tumani Shahriston metro yaqinida bo'lsa, ikkinchisi esa bu Chilonzor tumanida joylashgan. Bu yerdagi akademiya filiallarimizda ingliz tili o'quvchilarimiz natijani qo'lga kiritgunga qadar tahsil olishadi va IELTS natijani qo'lga kiritganlaridan so'ng o'zlari xohlagandek qaysidir oliy ta'limga yoki bo'lmasa chet elga o'qish uchun ketishlari yoki bo'lmasa bizda qolib o'zidan keyingi yosh avlodga o'quvchilarga ta'lim berishlari mumkin. Xuddi shunday o'quvchilarimiz hozirgi kunda o'zlari bosib o'tgan o'quvchi, ya'ni o'quvchi bo'lib bizda tahsil olganlar hozirgi kunda esa o'sha olgan bilimlarini o'zidan keyingi yoshlarga ularga ulashmoqdalar. Bu juda ham bir foydali hisoblanadi. Ya'ni qaysi tomonlama? Ya'ni olgan bilimlarini birinchidan kimdan bir bo'lishyapti, ularga foydasi tegyapti. Ikkinchi tomonda esa o'zlari uchun ham o'sha bilim darajalarini yanada oshirishlariga bir manfaatli bo'lib xizmat qilmoqdalar. Hozirgi kunda bizda bir qancha IELTS natijani qo'lga kiritgan o'quvchilarimiz, ya'ni 7,5, 5,5 olgan o'quvchilarimiz ham, 8 ga olgan o'quvchilarimiz ham bo'ldi. Bu ularni natijalari, harakatlari va potensiallariga qarab bugungi o'sha bizani o'sha ovozli chatimizning suhbat mavzusi bo'lgan IELTS 8 ballni qo'lga kiritgan o'quvchimiz ham Mr. Azamatga o'sha 3 oylik kurslarda o'qiganlar, ya'ni ular intermediate-ni tugatib kelganlar bizda va IELTS guruhlarida tahsil olganlar. Ular bungacha adashmasam hech qaysi o'quv markazida bir o'qimaganlar va o'zlari self study qilib shu darajagacha tayyorgarlik ko'rganlar va undan keyin bizga kelib natijani qo'lga kiritdilar. To'g'risi biz hali aytib o'tganimizdek, biz bu o'quvchimizdan potensiallari yuqoriroq edi, 8,5 natija kutgan edik. Ya'ni qaysiki speakinglar darajalari 8,5 bo'lishlarini va writingdan 7 natija kutgan edik. Endi hammasi kutganimizdek bo'lavermasdan Xudoyimning bergani bo'ldi va 8 natijani qo'lga kiritdilar. Bu ham juda yaxshi bir natija, sababi ular harakat qilgan kirmoqchi bo'lgan institutlarga bu natija bilan bemalol grantga o'tsalar bo'ladi. Makhmudbek o'zlari hozirgi kunda maktabda tahsil oladi va 11-sinf o'quvchilari bu natijani qo'lga kiritganlaricha ular parallel ravishda matematika va fizika fanlaridan ham ingliz tilida, ya'ni bu fanlarni ham ingliz tilida tahsil olishni boshlagandilar, lekin bir muddat to'xtatib qo'ydilar. Sababi IELTS natijani qo'lga olganlaricha bulardan bir ozroq chekinish bo'ldi va hozirda endigi navbat matematika va fizika fanlaridan ham xuddi shunaqa yuqori natija qilishlari uchun tayyorgarlikni boshlaganlar.
Endi bu Azamat ustozdan xudo xohlasa biz yanvar oyida ham bir kamida 2 ta 3 ta bir 8 natijalar turibmiz. Shunga potensiali yetadigan o'quvchilarimiz bor. Otabek, rahmat sizga. Rahmat Husniddin aka, ajoyib berib o'tgan ma'lumotlaringiz uchun. Mana xudoga shukr, biz Mahmud akamiz bilan ham ulanishlikka harakat qildik. Mahmud aka, sizga imkoniyat berilgan hozir gapirishga, mikrofoningizni yoqib turib, qisqacha o'zingizni tanishtirib boshlasangiz bo'ladi suhbatni. Assalomu alaykum. Men Sultonmurodov Makhmudbekman. Yaqin IELTS topshirdim kompyuter formatda. 3 oy Azamat akada, Azamat ustozda o'qib yurib, Registon o'quv markazida. Men o'zi undan oldin IELTS haqida hech nima bilmas edim. Lekin topshirishim kerak edi universitet uchun. Shuning uchun kimdir menga Azamat akani tavsiya qildi. Keyin yoqdi menga, o'qish metodi yoqdi. Ingliz tili juda zo'r ekan. Shuning uchun Registonni tanladim. Juda yaxshi tanlabman Registonni, chunki hozir 8 oldim IELTSdan. Endi xudo xohlasa sizlar boshqalar ham yaxshi ball olib biladilar. Xo'p, ajoyib. Mahmud aka, o'zingiz qayerlisiz? Men Xorazmdan kelganman. O'zbekcham uncha yaxshi emas. Xorazmchada gapira beraman. Yaxshi, zo'r. Qarang, demak siz bu yerga kelishingizda IELTS haqida ma'lumotim yo'q edi deyapsiz. Demak siz IELTSni bilmasdan turib kelgansiz. Va unda siz qaysi levelni bitirib kelgansiz bu yerga? Ya'ni intermediate mi, upper intermediate mi va o'sha bitirayotgan paytingizda unitda bo'lib o'tadigan har oylik testlarda, quizlarda necha ballarni qo'lga kiritib kelgansiz? Men o'zi testlar faqat maktabda o'tganman ingliz tilini. Bo'lmasa ingliz tilini o'zim o'rganganman. Kinolar ko'rib, kitoblar o'qib, ko'p kitob o'qib, ko'p kitob ko'rib ingliz tilini o'rganganman. Testlar uncha yetishmaganman, lekin testlardan ham yomon ball olmaganman umrimda. Levelimni yaxshi bilmayman. Shu levelni bilish uchun test qilmaganman umrimda. Tushunarli. Rahmat. Demak, siz o'zingiz maktabda sharoitda tayyorlanib, keyin IELTSga kelgansiz, shunaqami? Va keyin kinolar ko'rish orqali. O'zi maktabda o'rganishdan oldin ko'p kinolar ko'rardim. Subtitr bilan. Keyin o'zim ozgincha ingliz tilini o'rganib boshladim shunda bilmas holatda. Keyin maktab ham yordam berdi shu ingliz tilini kuchaytirishga. Zo'r. Qarang, Mahmud aka, bizga bir savol kelgan edi. Ya'ni sizni natijalaringiz bugun ulashdik-ku, to'g'rimi? IDP IELTS dushanba kuni ham natijalarni e'lon qiladimi degandek savol berilgan edi. O'sha savolga javob bersangiz. Siz natijalaringizni o'zi qachon oldingiz? Mening natijam bugun chiqdi. Ertalab soat 10 larda chiqdi. Kompyuter formatda 5 kunning ichida chiqishi kerak ekan ko'pida. Bo'lmasa oddiy formatlarda 13 kunda chiqadi menimcha. Demak, kompyuter basedda natijalar tezroq chiqadi. Xo'p, keling unda boshdan boshlaymiz, Mahmud aka. Siz o'zingizni bosib o'tgan yo'llaringiz bilan. Siz aytdingiz, menga kimdir shu Shahriston filialini Azamatni ustozini tavsiya qildi dedingiz. Demak, siz necha oy avval kelgan edingiz? Men sentyabrning o'rtalarida Registonga keldim. Keldingiz va keyin o'zingizni to'liq fokusingizni shu IELTSga tayyorgarlikka qaratdingiz, shunaqami? Keyin u paytlari fizika, matematikani ham o'rganib yurdim. Lekin oxirgi 20 kunda ekzamendan oldin fizika, matematikani to'xtatib turdim. Demak, ajoyib. Shunda sizni boshlanish kitoblaringiz, o'qigan bir darslaringiz nimalardan iborat bo'ldi shu boshida? Keyin IELTS darslariga sizlarni test qilib olishdimi yoki shunchaki kelib sirazi guruhga qo'shilib ketdingizmi? Yo'q, boshida test qildi o'zi. Speakingdan test qildi, listening, readingdan test qildi, writingdan test qilmadilar lekin. Yaxshi, ajoyib. Endi hozir men mana shunaqa har xil savollarni so'rashligim mumkin, lekin sizni hozir bu yerda ko'rishligim mumkin. Speakingdan 7,5 ball olgan ekansiz.
Let's speak in English deymiz. Va can you tell us about yourself, please? Because we need somehow to test you, okay? And I will also try to speak in English. Okay, so as I said, my name is Makhmudbekni. I recently took my IELTS exam from IDP. It's on the computer-based format. I studied under under my teacher Azamat in Registon's branch in Shahriston. I think he was a really good teacher. His methods of teaching were nothing that I've ever seen before. He was very exciting and entertaining, I guess, but he was still strict enough where you would still listen and where you would still do the things you were told. Great. Okay, what was your topic in speaking part of IELTS, Mahmud? For part 1, I got about hometown mostly, such as, do you think your hometown is a good place to live in? And then I also got asked about pets, but I don't remember the third topic I got asked. If you somehow remember about your part 2 and about your speech, could you tell us about a bit, please? Okay, in part 2, they asked me about a difficult decision you had to make in your life. And so I chose a decision I made 3 or 4 years ago about which subject I should study, whether I should study Latin or sciences. And it was a really difficult decision for me, and I explained why it was a difficult decision and everything about it. Okay, let's turn to the writing part of your IELTS. What was your topic, Mahmud? For writing task 2, it was a pretty difficult topic. The question was, some people believe that children's behavior changes because of how much TV they watch, while other people think that it changes because of what they watch on TV. Discuss both views and give your opinion. I think this is really difficult because I didn't really have many ideas. Okay, let's turn to the questions from the participants. They also raised up their hands. Let's give them the chance to give their questions, okay? Xo'p, shukrulloh. Qo'lingizni ko'targan ekansiz, sizga ham imkoniyat berildi. Savolingizni yo'llasangiz bo'ladi Mahmudga. Va Assalomu alaykum. Hozirgi ishlaringiz yaxshimi? alaykum assalom, rahmat. Savolingizni eshitamiz. Shukrullohga savolingizni eshitamiz. Registon o'quv markazi Andijon shahrida ham bormi, yo'qmi? Yo'q, hozircha yo'q. Andijon shahrida, xudo xolisa keyingi yilga ochiladi. Registon o'quv markazini filiali. Hozircha yo'q filiali. O'shani so'ramoqchi. Xo'p, imkon qadar topikka aloqador darslarni video darslar qarab olsam bo'ladi. YouTube kanalimizga o'tsangiz, YouTube kanalimizda video darslar berilgan. Men hozir yana linklarini chatimizga tashlab qo'yaman, shukrulloh. Bo'ldi, rahmat, assalomu alaykum. Xo'p, salomat bo'ling. Hozir Ilhomjon akamiz ham bizning Registon akademiya filialida ustozimiz, listening bo'yicha. Ilhomjon aka, sizga ham bir ikkita qiziqarli va ko'pchilik manfaatli bo'ladigan savollaringiz bo'lsa, men sizga imkoniyat berilgan. O'sha bir savollaringizni yo'llang bir Mahmud akaga. Rahmat. Xo'p, rahmat. Xo'p, first of all, hello Makhmudjon, how are you doing? Hi, I'm good. How are you? I'm good, thanks. My name is Ilham. I work in Registon Academy in Shlanzar. Nice to meet you. So, I think we have to speak in English, yeah, because we are English learners. Yeah, definitely. Okay. So, my first question is, for how long have you been learning English? Well, technically, I've been learning English for 3 years because then it started for me in school. But I've been learning English through movies since I think 7 years now. Okay.
Shu yerda aytib o'tishim kerak hammaga. Demak, hozir aytyaptiki, Makhmudjon o'quvchimiz inglizni ko'p vaqtdan beri o'qiyapti. Ya'ni hozirgi kunda juda ham ko'p nima deydi? Marketing deydimi yoki boshqa narsami juda ham ko'p joyda ko'rishingiz mumkin. 3 oyda IELTS 7 deb qo'yadi yoki 6 oyda 8+ deb qo'yadi. Lekin biz juda ham yaxshi bilamiz. Ya'ni kam vaqt ichida unaqa 7-8 olish iloji yo'q desa ham bo'ladi. Shunga hurmatli Ilhomjon aka, tinglovchilar aytib o'tmoqchiman. Ilhomjon aka, uzr gapingiz bo'laman. Hozir bizda ayni damda YouTube'ga ham jonli efir ketyapti-da. Men hozir YouTube'ga kirib ko'rdim, bir nechta qiziqarli savollar ham kelgan ekan. Men hozir sizlar internetinglarni ko'ryapman, yaxshi ekan aloqasi. O'sha imkon bo'lsa video ko'rinishini ham yoqib qo'ya olasizmi? Mahmud aka ham, Ilhom aka ham YouTube'da ham ko'pchiligi ko'rinardi video ko'rinishda. Xo'p. Rahmat. Keyin gapingizni davom ettirib ketirsangiz bo'ladi. Rahmat. Ajoyib. Ajoyib. Mana Mahmud aka, shu siz-a? Ha. Ilhomjon aka menimcha hozir bir chiroyliroq joyga moslashyaptilar. Mana. Davom ettiramiz. Ko'rinyapti deb o'ylayman. Zo'r ko'rinyapti. Ilhomjon aka davom ettiraversak bo'ladi. Demak, hozir aytib o'tdi Makhmudjon o'quvchimiz, ya'ni ingliz tilini ko'p vaqt davomida o'rgandim degan. Shuning uchun men aytib o'tmoqchi edim hammaga o'sha marketingga, ya'ni 3 oy davomida 7 oy beramiz yoki 8 oy beramiz degan har xil miflarga ishonmasligini. Agarda haqiqatan 7+ yoki 8 ga o'xshagan ball olishmoqchi bo'lsa, juda ham yaxshi baza kerak bo'ladi. Okay, my second question for Makhmudjon. So which part of the IELTS, which section of the IELTS, like you find difficult? I think writing is the most difficult because I never really learned any grammar, real grammar. I always rely on my feeling, so I don't really know. I always write as if I'm speaking, you know, not really in a formal way. So that's why I always get pretty bad scores on writing. Thank you. Demak, hozir aytib o'tyapti Makhmudjon o'quvchimiz, ya'ni hech qachon grammatikani misol uchun chuqur o'rganishmagan. Bizga har xil savollar keladi, grammatikani chuqur bilaman, yoki grammatikasiz ham IELTS olsa bo'ladimi? Demak, iloji bor. Uning uchun faqat sizda, ya'ni speaking qobiliyatingiz, ya'ni har xil o'sha kino orqali yoki kitob o'qish orqali sizda ingliz tili ba'zan yaxshi bo'lish kerak. Va hozirgi Makhmudjon o'quvchimiz ham demak o'zlarini hayotida grammatikani chuqur o'rganmaganman deyapti. Ko'proq shu kino orqali kino ko'rib, kitob o'qib, grammatikasi ham o'zi chiqqan ekan. So I think it's about IELTS, yeah. So like how did you feel in the exam? Your feeling is, I think that's the first time, yeah? Yeah, it was my first time. I was feeling pretty stressed because it's a really important exam. But when the exam started, everything felt normal. There weren't a lot of people in my room. There were about 10 to 15 people because it was computer based. And everything was really nice. You got your own headphones, you got your own computer. It was all secluded from the rest. So, like, how did you overcome your fear there? I never really had that much fear. I was pretty confident going into it, but I overcame my fear when I started the exam. Everything just went straight to normal. I focused. I was super focused. Demak, yana bir ko'plab ko'rish mumkin bo'lgan muammo bu IELTSga imtihondagi kirgandan keyin qo'rquv hamda hayajon. Hozir Makhmudjon o'quvchimizdan so'rayapmiz, ya'ni qanaqasiga qo'rquvingizni yengdingiz, qanaqasi o'zingizga ishonchingizni komil qildingiz. O'z odatda imtihon qilgandan keyin albatta qo'rquv bo'lishi tabiiy. Boshlang'ich 5-10 daqiqa albatta qo'rquv bo'ladi. Lekin agarda diqqatni jamlay olsangiz, faqat shu imtihonga diqqatni qaratsangiz, albatta bu qo'rquvdan ketish aniq. So, like, what would you advise to others how to be confident in the exam, Makhmudjon? You have to be confident in the exam by getting good results in practice. You have to do a lot of practice tests, practice speakings, etc.
And you also, yeah, just a lot of practice actually. Like, haven't you taken some pills for prepared? Somewhat? Some pills, some tablets. Oh no, definitely. I'm not that kind of person. I think I work better under stress. Aha, ya'ni keyin yana bitta muammo bu o'sha o'quvchilarimiz agarda imtihonga kirsa, endi bir xil shunaqa insonlar bo'ladi. To'g'ri aytadi, har xil yurakka qarshi, lekin yaxshi Makhmudjon o'quvchimiz hech qanaqa dorisiz o'zini kuchiga ishongan holda kirib, imtihondan yaxshi javob chiqishdi. Okay. So what was like, who was your speaking examiner? I don't know who she was. I don't think she told me her name. She was a blonde woman in England, I think. But that's all I know. Or like, was it online or offline, your speaking exam? It was online. It was through Zoom. And yeah, I think she was in England. Demak, hozir biz gaplashib o'tgan mavzumiz bu IELTSdagi speaking, ya'ni gapirish mavzusi bo'ldi. Ya'ni ko'pchilikda har xil qo'rquvlar bo'ladi. Menga bu tusini biladi, bu tusini biladi. Ko'plab IELTSdagi miflardan biri bu albatta Tim ismli bir imtihon oluvchi kishi bor va shundan ko'pchilik qo'rqadi, bilmadim nega. Lekin Makhmudjon unga e'tibor qilmagan, kimligiga, даже ismini ham esda qolmadi deyapti. Demak, shuning uchun imtihonga kirganda o'ylash kerak emas. Imtihonni kim oladi mendan, speakerimmi, Tim tussa nima qilaman, boshqa tussa nima qilaman. Shunchaki o'zingizdagi bor bilimingizni ko'rsata olsangiz, bu yaxshi, albatta javob chiqishi kerak. Xo'p, ajoyib. Ilhomjon aka, menga hozir bir zo'r g'oya kelyapti. Mana qarang. Mana shunaqa ovozli chatlar qilish orqali ustozlarimizni biz bir birlashtirsak bo'lar ekan. Ularni birlashtirib, ulardagi o'quvchilarni olib chiqsak bo'lar ekan. Sababi mana hozir Makhmud bilan siz gaplashyapsiz, IELTS instructor tariqasida va IELTS как student tariqasida Makhmudjon chiqyaptilar. Juda ham bir qiziqarli bo'ldi, to'g'risi men uchun. Biz uni bu yerda jamoamiz bilan tinglab o'tiribmiz. Rahmat sizga ajratayotgan vaqtingiz uchun. Hozir bir nechta do'stlarimizdan savollar keldi-da. Keling bir ularni imkoniyat bersak-da, bu ular ham o'zining savolini yo'llashsa. Xo'p, mana Dilshod aka qo'llarini ko'targan ekanlar. Dilshod aka, sizga imkoniyat berildi. Va keyin Abdullaziz, siz qo'lingizni ko'targan edingiz, sizga imkoniyat berildi. Mikrofoninglarni yoqib turib, savollarni yo'lasanglar bo'ladi. Mana bizning o'quvchimiz ham va keyin ustozimiz ham, xudo xolasa shu yerda tinglashmoqda. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom, eshitamiz. I have a question. What is the most effective ways to improve your reading skills? Mahmud, I think sizga shu savol. I think the best way by reading a lot of things. It doesn't have to be any books. You can also read comic books. You can also read articles. Just if you enjoy reading, you have to enjoy it what you're reading. I read a lot of comic books for years because I like comic books. So my reading got really good out of it without me knowing it. Okay, thank you. The next question, Dilshod. Alaykum assalom. Imkon bo'lsa sal balandroq gapiring, iltimos. bo'ladi. Boshqatdan sal balandroq, iltimos. Ingliz tilini grammatikasini o'rganib, qanchada IELTS olsa bo'ladi. Xo'p. Kimga berishni bilmayapman. Ilhomjon aka, siz javob bera qoling, как ustoz tariqasida. Ingliz tili grammatikasini bildim degani bu IELTS topshiraman degani emas. Chunki hamma bilgandek, IELTS bu nafaqat grammatika, balki eshitish, o'qish, yozish hamda gapirish qobiliyatini tekshiradigan imtihon. Shuning uchun grammatikani o'zini bilgan holda IELTS topshira olmaysiz. Demak, agarda grammatikani bilsangiz to'liq, bazingiz yaxshi bo'lsa, 5-6 oyda IELTS o'qigan holda IELTSdan yaxshi baho olishingiz mumkin. Rahmat. Dilshod aka, savolingizga qoniqarli javob bo'ldimi? Xo'p, endi bizani mana YouTube'da ham bir nechta insonlar onlayn ravishda kuzatib borishmoqda. Kimdandir ovoz qaytarib kelyapti.
Xo'p, hozir mana shu savollarni sizlarga bir berishga harakat qilamiz. Fatima Gaybergenova savol bergan ekanlar. Milliy universitet haqida ham video tayyorlang deb. Xudo xolisa tayyorlaymiz. Rejada bor. Shu yanvar oylariga bir reja qilingan. Shodiya Valijonova savol beribdi. 3 oy davomida faqat ingliz tili bilan shug'ullandingizmi? Ya'ni boshqa fanlar bilan shug'ullanishga vaqtingiz bo'ldimi debdilar. Makhmudbek, savol sizga. Menda vaqtim bo'ldi. Fizika, matematikaga ham qatnadim shu vaqtlarda. Ingliz tilida 3 marta bordim haftasiga. Vaqtim yetdi, faqat ekzamendan 20 kun oldin fizika, matematikani to'xtatib turdim ingliz tiliga qarash uchun. Rahmat. Keyingisi boshqa qo'lni ko'targan do'stlarimizga imkoniyat beramiz. Mirjalol, keyin Ozodaxon Yo'ldosheva, keyin Sarvinoz Yo'ldosheva qo'lini ko'tarishgan ekan, opa-singil bo'lishsa kerak. Sizlar ham savollar yo'llasanglar bo'ladi. Javohir mana hozir qo'llarini ko'tardilar. UGIS qo'llarini ko'taribdilar. Xo'p. Mirjalol, savolingizni yo'llasangiz bo'ladi. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Eshitamiz. Menda bitta savol bor edi. Mana shu Mahmud akam nimaga boshqa yo'nalishda bo'lib turib ingliz tilidan IELTS olgan? Masalan, hozir matematika bilan fizika o'qiyapti. Qaysi yo'nalishga topshirmoqchi? Mahmud aka, javobingizni berasiz? Men IT ga topshirmoqchiman. Shuning uchun ingliz tili universitetiga kirishga niyatim bor. Chunki o'zbek tilim uncha yaxshi emas. Yaqinda kelganman Toshkentga. Shuning uchun inxani tanladim. Inxani yaxshi dedilar, IT isi yaxshi va ingliz tilida bo'ladi. Rahmat. Alaykum. Alaykum assalom, eshitamiz. Savolim bor edi. Mana shu IELTSda listening, writing, reading, speakingdan shu to'rtalasidan ko'proq qaysi biriga e'tibor berish kerak? Umuman shu IELTS olishda. Yoningizda savol o'rgatib turishdim, bir qiziqarli bo'lar ekan. Xo'p, keyingisi Ilhomjon aka, bu savolga javob siz bering, ustoz. Yaxshi savol bo'ldi. Ya'ni qaysi biriga ko'proq diqqatni qaratish kerak? Albatta diqqatni hammasiga teng bo'lish kerak. Chunki общий ball, ya'ni overall score deganda hammasidan bo'lib keyin chiqariladi. 4 ta skill bo'yicha ham ballni qo'shib keyin 4 ga bo'lsa, shunda jam ball chiqib keladi. Lekin bu degani biron bir skillga diqqatni ko'p qaratish kerak, bunisi kam degan joyi yo'q. Lekin bitta narsa bor, ya'ni listening bilan readingda ballaringizni kattaroq qilish osonroq. Shuning uchun ko'proq listening bilan readingga ishlasangiz, undan yuqori ball chiqsa, bu umumiy ballingiz ko'p chiqishi ehtimoli katta. Rahmat kattakon. Xo'p, rahmat. Endi mana bizni aytganimizdek, bugun biz yangicha bir narsani test qilyapmiz. Nafaqat Telegramda ovozli chat, balkim YouTube'da ham hozir jonli efirda ketmoqda bizning videolarimiz. Shu YouTube'da savol berishibdi. Kvert foydalanuvchisi qanaqa qilib razgovorniyni tez rivojlantirsa bo'ladi? 1 yildan beri o'qiyotgan ekanlar, lekin ingliz tilida speakinglarni rivojlantira olmayotgan ekanlar. Ustoz, bunga bir siz o'zingizni maslahatlaringizni bersangiz-da, keyin Mahmudbek sizdan ham bir javobingizni olsak. Albatta bu har bitta skillga o'zi yaxshi bo'lishi, mana shuni ko'proq qilish kerak. Menimcha bu savol bergan o'quvchimiz, ya'ni shu inson garchi grammatika o'rgansa ham, ko'proq ingliz tili bilan shug'ullansa ham kam gapiradi. Ya'ni mashq kam. Agarda speaking ochib xohlayaptimi, demak ko'proq gapirish kerak. Qanaqa yo'q ingliz tilini biladimi, u gapirgan odam, ya'ni yo'lda bo'lsa ham, o'qishda bo'lsa ham, har qanday joyda ingliz tilida o'ziga o'zi gapirib yursa ham, ingliz tili speaking oshqandir. Shuning uchun ko'proq gapirish kerak va grammatikasini o'ylab, hali buni bilmayman, buni o'tmaganman degan narsa ham bo'lish kerak emas. Yangi grammatika o'tmaganmi, yoki so'z bilmaydimi, farqi yo'q. Har qanday holatda ingliz tilida gapiraversa, o'sha jarayonni o'zida, misol uchun biror bir gapni bilmay qolsa, kirib tarjimondan ko'rib lug'at topish mumkin. Shunday holatda yangi so'z boyligi ham oshib boradi, hamda speakingni ham yaxshi bo'lish boshlaydi. Ya'ni ko'proq gapirish kerak. Rahmat. Mahmud aka, sizning tajribangiz qanaqa qilib siz speakingingizni rivojlantirgansiz? Men o'zi ko'p kinolar ko'rganimda talaffuzlarni kinolar orqali o'rganganman. Kinolarda talaffuzlari to'g'ri bo'ladi. Shu orqali talaffuzlarga harakat qildim, shu bir xil talaffuzda chiqarishga va juda ko'p gapirganman ingliz tilida boshqa odamlar bilan
keyin shu orqali ingliz tilida gapirish noqulay bo'lmagan menga. Aha, rahmat. Keyin hozir mana bir nechta qo'lni ko'targan boshqa ishtirokchilarimiz bor edi. Sarvinoz Yo'ldosheva va keyin Komila, Umar savollarni yo'llasangiz bo'ladi. Assalomu alaykum. Men savol bor edi. Ana kompyuter formatda topshiriq beradilar. O'shanga kompyuter formatida ma'lumot beradilar. Xo'p, Umar aka, hozir siz gapirayotgan bo'lsangiz, biroz balandroq gapiring, iltimos. Ovozingiz yaxshi eshitilmayapti. Mani savolim shundan iborat ediki, IELTSda sizga qaysi tema tushdi va so'zlarni yaxshi eslab qolish uchun nima metodikalarni qo'llagansiz? Mahmud aka, savol sizga. Writingdan tema tushgan Va alaykum assalom. Gapiringlar bemalol. Men o'zi grammatika o'qirdimda, grammatika bilan o'qishga kirgandim. Hozir bizga IELTS readinglarini berishyapti. Men uni qanaqa qilib yechib, qanaqa qilib o'rgansam bo'ladi? O'shanga maslahat bering. Ilhomjon aka, siz javob beraverasiz. Savollarni yaxshi eshitmay qoldim. Ovoz buzilib ketdi. Qaytaroning iltimos, Komila. Men o'zi grammatika o'qishga kirgandim. Hozir bizga IELTS readinglarini berishyapti. Uni qanaqa qilib o'rgansam bo'ladi? Qanaqa o'rgansam bo'ladi? Demak, sizga IELTS reading beryapti va siz uni qiyin deb bilyapsiz. Agar shunaqa bo'lsa, menimcha bunda bitta muammo bor, albatta avval ishlab ko'ring o'zingiz. Ko'ring qancha javob to'g'ri chiqadi, qancha xato chiqadi. Uni ishlab bilgandan keyin o'sha reading passage'dagi har bitta so'zni ko'rib, yodlab keyin qaytadan qilib ko'ring. Ya'ni so'z boyligingizni oshiring. Xo'p, rahmat. Rahmat. Keyingi savol? Yana savolim bor edi. Eshitamiz. Beginnerdan boshlab IELTS olgunlarigacha necha oy o'qiganlar? Assalomu alaykum. Hozir Makhmudbek savollarga javob bera oling, iltimos. Ingliz tilini boshlab IELTSgacha olgunizcha qancha tayyorgarlik ko'rgansiz? IELTS uchun 3 oyda tayyorlandim, lekin undan oldin ingliz tilini o'zi 7 yil sekin o'rganib yurdim, lekin seriozli emas. Xayrli kech hammaga. Avvalambor tashkil qilganlaringiz uchun juda ham xursandman. Sizni Ilhomjon aka ko'rib turganimdan xursandman. YouTube'da anchadan beri darslaringizni ko'rib boraman. Mahmudjon g'alabingiz bilan tabriklayman. Inshaalloh bundan ham yuqori marralarga erishishingizni xohlayman. Inha universitetini juda ham o'zim havasim keladi. Iloyim o'sha universitetda o'qish rizq nasibasi sizga yozilgan bo'lsin. Savolim shundan iboratki,
sizda ko'p listening bilan speakingingiz yaxshi bo'lgani uchun siz bemalol active vocabularyni passive vocabularyni aktivlashtirib miya faoliyatingiz уже inglizcha o'ylashni boshlab ketganda mana shu etapda o'zingizni baribir ham bo'ladi-ku ko'prik vazifasini kunda disiplinaga rioya qilib qanday o'zingizni majburlab borgansiz? Misol uchun hozir biz kunda 100 ta so'z yodlaganimiz bilan uni aktiv vocabularyga chiqazolmayapmiz. Shaxsiy o'zimda bo'layotgan holat. Keyin yana ikkinchi savolim writing passage'da ideyalar beradi. Kimdir g'oyalarini, fikrlash tarzini agar u o'zbek tilida so'z boyligi qanchalik yuqori darajada bo'lmasin, o'quvchini baribir ham uni ingliz tiliga o'girish, qanaqadir strategiyalarni o'g'irlashimiz kerak. Baribir ham taktika bilan, texnika bilan o'rganishimiz kerak. Sizda qanday kechgan mana shu holat? Turli xil biz bilamiz kitoblar juda ko'p, IELTSdan ham, ingliz tilidan ham boosterlar kitoblarni o'qib chiqqanman, ko'rib ularni texnikalarni. Opa, savolni biroz tezlashtiramiz, sababi ko'plab insonlar kutishmoqda savol berishi va javob olishi. Speak as an Englishman degani ingliz kabi yasha ham ingliz kabi gapir degani. Agarda haqiqatdan ham ingliz tilini yoqtirsangiz, sizga ingliz tilida so'z 100 ta o'qiysizmi, 1000 ta o'qiysizmi, sizga o'qiyin bo'lmaydi. Siz faqat chin dildan avval tushunib oling, что men ingliz tili haqiqatdan sizni yoqtirasiz va uni chin dildan xohlab o'qiyapsiz. Shart emas bunga disiplina yoki birov talab qilishi. Haqiqatdan ichingizda maqsad bo'lsa, sizga bu qiyinchilik qilmaydi. Просто uni yaxshi ko'ring va seving. Xo'p, rahmat. Endi Husniddin aka, bir sizga imkoniyatni bersak, mana hozir bu yerda bir nechta ishtirokchilarimiz ovozli chatda qatnashmoqda. Ularda tabiiyki bir savol bo'lish mumkin, qanday qilib men sizlarni IELTS yoki shu ingliz tili darslariga yozilishim mumkin degan. O'shanga imkon bo'lsa, agar siz shu hali ham Shahristonda bo'lsangiz, bir videoni ham yoqib, Husniddin aka bir qisqacha ma'lumot berib ketsangiz shu IELTS va ingliz tili kurslari haqida. Rahmat. va kurslarida 7,5 natija, ikkinchi kurslarida esa 8 natijani qo'lga kiritganda Sinari Diyorbek kuzatib turman, qo'l ko'tarib turibdi. Agar ularga ham imkoniyat bera olamizmi agar? Beramiz. Siz hozir Shahriston filialidamisiz? Kameringizni yoqib bir muhitni bir qisqacha ko'rsatib keta olasizmi? Yo'q, bo'ldi. Hozir men iloji boricha mana shu ovozli chatda berishga harakat qilaman. Registon o'quv markazining Shahriston filiali aytib o'tganimizdek, bu yerda bizda ikkita etajda faoliyat yuritamiz. Ya'ni 4-qavatimizda ingliz tiliga ixtisoslashgan. Bu yerda bir 20 dan oshiq o'qituvchilarimiz ingliz tilini o'zlari mehr berib, juda ham zo'r ishtiyoq bilan, potensial bilan o'quvchilarimizga o'rgatishadi. Agarda o'qimoqchi bo'lgan o'quvchilarimizga, tahsil olmoqchi bo'lgan o'quvchilarimizga biza o'zimizda telefon raqamlarimizni, manzilimizni qoldirishimiz mumkin. Telegram o'sha chat gruppamizda bemalol shu nomerlar orqali biz bilan bog'lanish mumkin. Rahmat Husniddin aka. Hozir men Diyorbekni bu yerda topa olmayapman. Qaysi profil orqali qo'llarni ko'tarib turibdilar? Happy New Year. Happy New Year. Xo'p. Men bu yerda lekin ko'rmayapman ularni. Yana qaytadan qo'llarni ko'tarib yuborsalar, bir ko'rib olamiz. Yana Makhmudbek bir qanaqadir bizni so'ramagan, siz aytmagan. Mana hozir bizani nechtadir insonlar kuzatib o'tirishibdi-da.
Ketqizgan bir vaqtligiga achinmasligi uchun bir nimadir qiziqarli bo'lgan voqealarni aytib bering, qanaqa bir kitoblardan foydalanganligingizni aytib bering. Sababi men o'zim ham o'z soat 9 boshlaymiz degan edik. Texnik nosozlik ishlari bilan 40 minut 50 minut kechikib qolib ketdik-da. Odamlarni vaqtini olamiz. O'shanga keling, shu vaqt olganlikka yarasha ularga imkon qadar bir foydali narsa beraylik. Mana men o'zim sizdan foyda nimani oldim? Birinchisi aytdingiz, zo'r kitob o'qiganman dedingiz. Keyin zo'r kinolarni ko'rganman dedingiz. Mana shunaqa qilib men ingliz tilimni rivojlantirganman dedingiz va ko'pchilik hayron qolyapti. Siz qanaqa qilib 4 oy, 3 oyda shu IELTSdan 8 olganligingizga, IELTS haqida umuman ma'lumotingiz bo'lmasdan turib, o'shanga shu bizni so'ramagan, siz aytmagan qanaqadir bir qiziqarli bo'lgan voqealarni aytib bering, qaysi materiallardan foydalanganlaringizni aytib bering. Biz buni qisqacha kesib olib ham o'zimizdan kanalimizga yuklaymiz, xudo xohlasa. Qolganligi ham manfaatli bo'lishligi uchun. Rahmat. O'zim men shu 3 oy IELTSni o'qiganimda faqat IELTSni o'qidim. Undan oldin ingliz tilini bilardim. Lekin shu IELTSni bilmas edim, ingliz tilini bilardim. Keyin esa har xil kinolar ko'rganman. Yosh paytimda ko'p superhero kinolarini ko'rganman. Hozir esa shu IMDb'dagi top 100 kinolarni ko'rib yuribman. Eski kinolarni ko'p ko'raman, juda qiziqaman shunday kinolarga. Kitoblardan uncha ko'p kitob o'qimaganman, faqat ko'p comic books o'qiganman. Telefonda topdim shu usulni topdim o'qish uchun. Va kitoblarni ozgincha o'qiganman, lekin menga o'zi uncha yoqmaydi kitob o'qish. Xo'p, Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? va alaykum assalom, eshitamiz. Mahmud akaga savolim bor edi. Xullas, IELTS bo'yicha ko'plab o'quvchilar tomonidan ham, o'sha IELTSga tayyorlanadiganlar tomonidan ham ko'plab savollar keladi. O'sha IELTSga kirganda, imtihon paytida ko'pchilikda hayajon bo'ladi va IELTSdan oldingi natija IELTSda kuzatilmaydi. Ya'ni unaqa natija sal pastroq chiqadi. Va ushbu hayajonni qanday yenggansiz? O'sha baribir u yerga kirganda, masalan, ekzaminerdan qanaqadir hayajon bo'ladi u yerda. Mana shu haqda bir aytib bersangiz. Javob uchun oldindan rahmat. Men o'zi ekzam boshlashidan oldin o'zimga yaqin ish qilib o'tirdim. Yarim soat oldin kelgandim. Shu yarim soat kelganimda Instagramda o'tirdim, dam olib, o'zimni miyamni kalm qilish uchun. Keyin ekzamni o'ziga kirganimda ekzaminerda ozgincha stress bor edi menda. Gapirib boshlaganimdan keyin stress hammasi ketib ketdi-da. Oddiy gapirganim bo'ldi. Oddiy gapirganlik his etdim o'zimni. Keyin shu normally o'zimda o'yladim, bu practice qildim ko'p ustozimdan. Bu bir xil deb o'yladim shuni. Keyin shu orqali stress bo'lmadi menda. Ajoyib. Menimcha savolingizga qoniqarli javob oldingiz, IELTS foydalanuvchisi. Albatta, katta rahmat. Men shu IELTS kanalining adminiman. Albatta, IELTSga o'sha biz ham o'qituvchi tayyorlaymiz kanalimiz orqali. Shunda ko'plab shunaqa savollar keladi asosan. Zo'r. Mana hozir yana bitta ham ko'rsatib ketyapmiz. IELTS ingliz tili. Agar sizga ham mana shu bir foydali bo'layotgan bo'lsa, o'zingiz ham bir kanalingizga ulashib qo'ysangiz yaxshi bo'lardi. Yana ko'proq insonlarga bir manfaatli bo'ladi. Bugungisi bir bizada test bo'lyapti. Mana akalar, opalar bizani ovozli chatda eshitayotganlar. Xudo xohlasa, biz zo'r narsa o'rganib oldik. Bugungi shu Makhmud, sizga kattakon rahmat. Siz sabab mana biz zo'r narsa o'rganib oldik. Demak, biz o'quvchilarni va o'qituvchilarni ushbu ovozli chatlarga qo'shib, ular bilan mana shunaqa bir suhbatlar uyushtirsak bo'lar ekan. Bu juda ko'pchilikka manfaatli bo'lar ekan, xudo xohlasa. Endi bizda hozir yana bir o'qituvchimiz bor, Diyorbek Zakirov degan. Ularga ham bir so'z bersak va ular o'zlarini qisqacha tanishtirib ketsalar. Boya Registon o'quv markazi Shahriston filial direktori Husniddin akam aytib ketgan edilar. O'sha insonni hozir ular haqida ham bir qisqacha ma'lumotga ega bo'lamiz. Diyorbek aka, gapirsangiz bo'ladi. Assalomu alaykum hammaga. Mening ismim Diyorbek Zakirov va men xuddi Makhmud kabi Azamat akada o'qiganman va ularni bir mevasiman desam ham bo'ladi. Va bu ustozni mehnati tufayli birinchi urinishda 7,5 olishga muvaffaq bo'lganmiz.
Va shundan so'ng esa biz Registon Shahriston filialida o'qituvchilik faoliyatini boshlaganmiz. Va ikkinchi marta IELTS topshirganda 8 olgandim. Va eng muhimi shunda ediki, unda writing ancha yaxshi chiqqan. Birinchi marta 6,5 bo'lgan bo'lsa, ikkinchi marta 7,5 bo'lgan. Va bu menimcha writingdan yaxshi ball bo'lsa kerak. Va bunda ham bizda o'sha ustozimiz Azamat akani hissasi ancha katta. Yaxshi, rahmat Diyorbek aka. Qarang, siz agar imkon bo'lsa, videoingizni yoqib turib gapirsangiz, YouTube'da ham sizni ko'rishardi. Shu yanada bir yaxshiroq bo'lardi. Xo'p. Endi yana Mahmud akaga savol yo'llaydiganlar bo'lsa yoki shu Diyorbek akaga, Diyorbek aka adashmasam siz ham hozir Registon o'quv markazi Shahriston filialida dars berasiz. O'quvchilaringizda ko'pincha keladigan, bir duch keladigan muammolar qaysilar Diyorbek aka? Ya. Ko'rindimi? Yaxshi, ajoyib, mana ko'rindi. Diyorbek aka, mana siz ham Registon o'quv markazi Shahriston filialida dars berasiz, to'g'rimi? O'quvchilaringizda qanaqa ko'pincha savollarga, muammolarga duch kelishadi. O'sha savollarni va muammolarni olib chiqib, ularga bir yechimlarni ulashib ketsak. Eng katta uchraydigan muammo bizada listening va readingni oshirish va speakingda qanaqasiga gapirishni o'rganish. Shuki siz bilasiz, ko'pchilik grammatikani yaxshi biladi, lekin speaking kelgan paytda uni umuman ishlamasligi mumkin. Shuni qanaqasiga yechim berishi haqida ko'plab savollar tushishi mumkin. Yagona yo'li faqatgina speakingni practice qilish orqali o'rganish kerak, boshqa iloji yo'q. Ko'pchilik yozib o'rganishga maslahat beradi, lekin boshiga yaxshi ish, lekin buyog'iga uncha foyda bermaydi. Shuning uchun xuddi Makhmud singari ko'proq kino ko'rib, o'shani imitation qilsa, speaking olishi mumkin. Va bundan tashqari ko'pchilik writingda ancha qiynaladi. Writingni oshirish uchun esa ko'pchilik o'ylashi mumkin, o'sha qiyin so'zlar ishlatish kerak, grammatikani zo'r qilish kerak deb, lekin unchalik emas. Muhim narsa o'qigan ham writingingizni tushunish kerak. Va reading listeningga keladigan bo'lsak, readingga ko'proq kitob o'qisangiz, ancha yaxshi foyda beradi. Va practice qilganda foydasi yo'q unaqa, ko'proq o'sha practice qilib bo'lgandan so'ng o'shani ustiga ishlash kerak. Ya'ni nimaga siz xato qilgansiz o'sha practice'da. Ya'ni ko'pchilik har kuni practice qilaveradi, lekin baram nari bo'lsa 7 ga chiqsa mumkin. Listening ham xuddi shu gap. Ya'ni faqat analyze qilib hammasini qilsa yaxshi ketadi. Keyin ko'pchilik so'z yodlashga erinadi, lekin juda katta xato ish bu, chunki hech qaysi tilni so'z yodlamasdan o'rganish iloji yo'q. Shuning uchun qut bilan so'z yodlash kerak. Boshqa iloji yo'q menimcha. Yaxshiroq ball olish uchun. Rahmat Diyorbek aka. Mana hozir siz gapirishingiz jarayonida men YouTube'dagi ko'rayotgan ishtirokchilarimizga sizlarni bir nechta manzillarga borgan videolarni, rasmiylarni qo'yib berishga harakat qildim. Mana misol uchun Magic City'ga yoki mana Istiqlol san'at saroyiga, shunaqa joylarga borib, sizlar yo'lingizdan chiqayotgan turistlar bilan menimcha suhbat o'tkazasizlar va bularning qanchalik bir foydalari bo'lyapti. Mana Amir Temur xiyoboniga borgan ekansizlar. O'shalar haqida ham bir qisqacha to'xtalib ketsangiz. Rahmat. Bu speaking clubni biz anchadan beri uyushtirayotgan edik. Menimcha Registondagi eng birinchi Shahristonda boshlagan bo'lsa kerak. Va bunda biz maqsad o'quvchilarni speakingni maqsadi o'zi uni ishlata olishda ko'chada. Faqatgina imtihon payti emasda, maqsad ularni haqiqiy hayotga tayyorlash. Shuning uchun biz ularni hayajonini yo'qotish maqsadida, imtihonda umuman hayajon bo'lmasligini oldini olish maqsadida biz ularni olib borardik turli xil manzillarga. Agar adashmayotgan bo'lsam, oxirgi marta Magic City'ga borgan edik va chiqqan turistlar yoki boshqa native speakerlar bilan birga biz muloqot o'tkazdik va yoshlarga biz ko'rsatdik qanaqa qilib native speakerlar gapirishini va ulardan ozgincha bo'lsa ham ular ma'lumot olishdi va boya aytib o'tgandek, eng asosiy maqsad ularni haqiqiy hayotga tayyorlash, shunchaki imtihonga emas. Ajoyib. Mana hozir bir nechta boshqa ishtirokchilarimiz ham qo'ligini ko'tarishgan edi. Ular mana misol uchun Grant ta'lim Zangiota filiali bo'lsa kerak, ularga imkoniyat berilgan edi. Keyin Shohjahon Rahmatov, sizga, To'ray va Gulzoda va bir nechta boshqa ishtirokchilarga savollarni birma-bir yo'llasanglar bo'ladi. Mana sizlarga Ilhomjon akamlar akademiya filialidan, Diyorbek akamlar Shahriston filialidan ustozlar va keyin Makhmudbek mana shu Shahriston filialining eng bir faol o'quvchilaridan biri.
Tayyormisiz Allo, mana assalomu savolga javob alaykum. berishga? Va alaykum assalom, eshitamiz. Mani savolim Diyorbek akaga edi. Masalan, hozir institutga kirish jarayonida ko'pchilik testga tayyorlanaman deb grammatikani o'rganadi. Lekin vaqt ozligidanmi yoki yaxshi tayyorlanishdanmi grammatikasi uncha yaxshi bo'lmasdan, masalan, vaqt ketib o'tib qoladi-da. Shunda mani savolim shuki, hozir endi tayyorlanayotgan o'quvchilar shu testga grammatikaga tayyorlangani yaxshimi yo 1 yil vaqt ketsa-da yo IELTS o'qigani yaxshimi? Buni albatta o'quvchini darajasiga bog'liq. Masalan, 1 yilda 0 dan IELTS olish ozgina qiyin masala bo'lishi mumkin. Bu paytda grammatika o'qigan yaxshiroq. Lekin IELTS o'qiganning foydasi ancha ko'p grammatika o'qigandan ko'ra, chunki grammatikani o'zi bilasiz, hech qayerda ishlamaysiz uni. Faqatgina test bersangiz. Menda ham shunaqa o'quvchilar bor, ular institutga kirgan, grammatikasi juda ham kuchli, lekin darajasi elementarida o'qiydi. Gap qisqasi IELTS o'qigan yaxshiroq buni paytda, chunki IELTS o'qisangiz ham o'zingizga foyda va shundan keyin karyerani ham ancha yaxshilasangiz bo'ladi. Chunki hozir menimcha deyarli hammangiz IELTS o'rgangan bo'lsa kerak. Magistrga ham majburiy qilib qo'yishdi. Buni yaxshi tomoni ko'p va IELTS faqatgina test emas bizada. Bilasiz, nafaqat test, balki u dunyoqarashni ham ancha yaxshilaydigan test. Masalan, reading qilgan paytingiz ham ancha-muncha ma'lumot o'rganishingiz mumkin va bu nafaqat institutga kirishga, balki o'zingizning hayotingizda ham ancha asosotadi. Qisqa qilib aytganda, agar darajasi elementarydan balandroq bo'lsa, 1 yil qolganda IELTS boshlasa bo'ladi. Agar daraja 0 bo'lsa, lekin muhlat 1 yil bo'lsa, menimcha kech bo'lishi mumkin. Keyin bir marta topshirganda o'zida yuqori natija olib bo'lmaydi deydi. Shu gap qanchalik to'g'ri? Birinchi ana Mahmud bilan men turibman-ku. Men birinchi marta 7,5, ana bular 8 olgan. Noto'g'ri demak. Kelinglar hozir как раз mana hozir Diyorbek sizda 7,5 ekan, mana Mahmud akamlarda 8 ekan. Bir qanaqadir speaking o'yin qilaylik. Siz qanaqadir birgalikda bir tanishish bo'ladimi, yoki part o'qilamizmi? Qani bir qanaqa chiqar ekan? Diyorbek siz как examiner bo'lasiz, Mahmud akamlar как o'sha nima deydi? Imtihon topshiruvchi bo'ladilar. Okay, only part 1, yeah? Okay. Now, Mr. Makhmud, we will start our speaking test, and of course we will start with speaking part 1, okay? Firstly, just do you study or work? I'm still in the 11th grade at school, so I definitely study. I don't work anywhere part-time. Yeah, okay, great. Now, and what kind of subjects do you like to study? I really like history and geography, but you don't earn a lot of money through those subjects, so I chose maths and physics, which I also find interesting. Yeah, okay, great. Now, tell me about the bad sides of studying at your school. Well, I think most Uzbek schools are like this, but in the 11th grade, students don't really do anything and teachers don't really teach anything. Students always skip classes and they're so loud in class, so you don't really go to school to study, but more to spend your time doing nothing, I guess. Yep. Okay. So, if you had a chance, would you choose another school to study in? No, I don't think so, because right now I need this. I need to put my focus into physics and maths courses and not into school. So I think this is fine for me. Yeah. Okay. Great. Now let's change the topic and we will talk about, let's say, colors. Okay. So, what's your favorite color? Well, my favorite color changes every week probably, but right now it's purple, I think, because I think it's a very interesting color. It's not. It's good to look at, but it's not really that evil, I guess. Okay, so what color would you choose to paint your wall of your home? Well, I prefer light colors because I think it's proven that your eyes get tired more quickly if you look at dark colors. So I think I would choose something along the lines of gray or beige. Yeah, okay, great. Now,
And what about the colors you don't like? For example, what color would you never use at your home? I think brown maybe. I don't really hate any colors, but I think brown or yellow, because yellow is super bright. It's super eye-catching, I guess. So it's not really appealing, I guess, in my opinion. Okay, that's the end of the speaking part 1. Okay, now. Okay, I want to be the second examiner of Mr. Mahmud. If you don't mind, they are big. Okay. So I will continue my speech in Uzbek language because I want it to be useful for all other participants. Okay? Mahmud aka, qani hozir part 2 ga o'tamiz va sizga men topik tayyorlab qo'ydim. Mana topikka sizga hozir men Telegramdan ham tashlab yuboraman. Art bo'yicha describe a piece of art you like. You should say what the work of art is, when you first saw it, what you know about it and explain why you like it. Agar hozir shu savolni bersangiz, sizga sizni hijolatga solib qo'ymaymizmi, Mahmud aka? Kerak bo'ladi, qiyin savol ekan. Harakat qilib ko'raman. Bo'ldi, men hozir sizga anaqadan tashlab yubordim. Telegramingizga topik tashlab yubordim va mana ayni paytda sekundamer 2 minutga 2 minut berardi, to'g'rimi? Yeah, only 1 minute. Only 1 minute. Hozir unda 1 minute qilib qo'yamiz. 1 minute qilib, okay. Reset, start. Vaqt ketdi. Bu vaqt jarayonida bizani mutq qilib ovozimizdan o'chirib qo'ysangiz bo'ladi, Mahmud aka. Biz ungacha boshqa insonlarga savol berish imkonini berib turamiz. Xo'p, kimga yana savol bor edi? Savollarni yo'llasangiz bo'ladi. Malika G'iyosovna, To'rayeva Gulzoda, Ozodaxon Yo'ldosheva. Kimga yana savol bor? Shohjahon Rahmatov. Meni savolim bor edi, Diyorbek Zokirov. Eshitamiz? Bu akamiz umuman noldan beginnerdan necha oyda tayyorlangan va IELTS practice uchun necha oy tayyorlangan va agar institutda o'qisa yoki institutda o'qimasa maktab bo'ladimi, kollej, litsey, umuman o'qishdan tashqari necha soat vaqt ajratgan ingliz tiliga? Birinchi marta boshlagan paytimda 9-sinf bo'lsam kerak, ancha yo 8 oxir edi va 1,5 yil davomida 0 dan 7,5 gacha chiqqanman. U paytda maktabda o'qib yurardik. Uncha ko'p vaqt ketmagan, lekin bir kunda beginner, elementary, pre, intermediate levelda unaqa ko'p vaqt o'qimasdan, to'g'risi, ozgina dangasaro edik. O'rtacha 2 soat yoki undan ham kam ketardi, lekin IELTS ga o'tgandan so'ng Misr Azamatga borishni boshlaganman. Va bundan so'ng tushunib yetganmanki, ko'p narsa ustozga emas, o'quvchining o'ziga bog'liq ekan. Va shuning uchun u paytda ancha o'stirganman vaqtni va o'zimga kunlik reja tuzardim. Va shuning uchun o'rtacha 5 soatmi ketishi mumkin edi IELTS o'tganda. IELTS 4 oy davomida o'qiganman. Va shu har kuni 5 soat davomida o'qirdik, har kuni fixed plan bo'yicha o'qirdik. Shuning uchun 7,5 chiqamiz. Ikkinchi marta topshirganda 8 bo'lgan, lekin unda faqat teaching tufayli menimcha bunga erishdim. Writinglarni va boshqa skilllarni o'tgandan so'ng ancha o'sishni o'zim sezdim va qayta topshirib ko'rganimda 8 chiqdi. Lekin birinchi marta 0 dan boshlaganda 1,5 yil ketgan. Xo'p, Shohjahon aka, savolingizga javob qoniqarli bo'ldimi? Ha, rahmat kattakon. Salomat bo'ling. Endi Mahmud aka, sizga imkoniyatni keng berib yubordik. 1 minut emas, 2 minut vaqtimiz o'tib ketdi. Endi shunga yarasha bir javob kutamiz sizdan. Xo'p. Mana boshladim. Ingliz tilida to'g'rimi? Ingliz tilida javob berishim kerak. To'g'ri. Okay. I'm not really an art guru. I've never been really interested in art. But there's one art piece I visited in real life, and it's the Mona Lisa. I know it's a bit of a basic answer, but I'm going to choose the Mona Lisa to talk about. It's probably the most famous art piece on earth. So yeah, everyone probably knows it. But for those of you who don't,
It's made by Leonardo da Vinci. He used to be a painter in the 15th century, no, in the 16th century or 15th century, I don't remember. And he was also a lot of different things. He was a scientist, he was an inventor, he was a physician. I think he was also a musician, but Mahmud aka ovoz o'chib qoldi, Mahmud aka. Mayli, gapirib ketiring. Mayli, xo'p. Okay, I'm not really an art guru. I'm not really interested in art, and I've never done research on it. So I'm gonna choose one of the only art pieces I've visited in real life, and it's the Mona Lisa. I know it's a bit of a basic answer, but still, it's the only one I visited. Well, it's pretty popular, so everyone knows what it is, but for those of you who don't, it's a painting of a woman sitting in front of some landscape. It's made by Leonardo da Vinci back in the 15th century, I think. And Leonardo da Vinci, he was a lot of different things. He was a scientist, he was an inventor. I think he was maybe even a musician, but he's really revolutionary, I guess. He helped humanity progress, especially through anatomy as well. And as for when I first saw it, it was back in 2012 when I was 7 years old. I visited France with my family and with friends, and we went to visit the Louvre Museum. And there, it was in the bottom floor, I think, where the Mona Lisa was. It was a very small painting, and there was a crowd of people. It was almost as big as a concert hall. There were so many people you could barely see the painting. I think it was pretty funny actually, because so many people pay a lot of money to see it, and you barely even get to see it. And as for what I know about it, not much. I've never done research in it. But I know that apparently the eyes keep track of you. If you go here, the eyes will watch you, and if you go there, the eyes will still keep watching you. And the reason why I like it is not because of the painting itself, but because of the painter. I really like Leonardo da Vinci. I think his inventions were super interesting because he was way ahead of his time. And also his painting skills were extraordinary. Once in a lifetime, once in a century talent, I think. That would be all. Yaxshi, ajoyib. Menimcha juda yaxshi gapirdilar, Diyorbek aka. Ajoyib, juda ham ajoyib. 7,5 bilan. Qoyil. Hop, qarang Mahmud aka, mana shu gapirishingiz jarayonida siz nimalarga e'tibor berdingiz? Mana bilamiz, IELTSdan 5,5 yoki 6 olish nisbatan osonrog'i, lekin 7 ga chiqarish yoki 7 dan oshirish juda qiyinlashib boradi. Shu speech tayyorlayotganda nimalarga e'tibor berishligi kerak? Va shu savoldan keyin yana bir nechta ishtirokchilarimizga imkoniyat beramizda, undan keyingi ovozli chatlarimizga ham qolgan savollarni olib qo'yamiz, xudo xolasa. Men speakingda juda ko'p vocabularyga e'tibor beraman, har xil so'zlarni ishlatishga va har xil gaplashishda, part 2 da ayniqsa, 1 minut gaplashish yomon dedilar. Shuning uchun men ko'p 2 minut gapirishga harakat qilaman va har xil so'zlarni ishlatishga harakat qilaman. Grammarga uncha e'tibor bermayman, chunki undan naturalniy chiqmaydi ovozim. Shuning uchun grammarga e'tibor bermayman. Simple grammar ishlatsam farqi yo'q menga. Yaxshi, ajoyib. Yana bizni so'ramagan, siz aytmagan qanaqadir bir ma'lumotlar yoki bir narsalar yana ko'p bo'lishi mumkin. Lekin biz hozir ularni qolganlariga ham javob beramiz-deb, mana hozir ayni paytda biz Registon o'quv markazi Yakkasaroy filialdamiz. 10 dan 40 minut vaqt o'tibdi. Shanga uyga ham ketishimiz kerak yoki mana kechib ketyapti. Qolgan do'stlarimizga ham sizlar o'zingizlar vaqtinglarni ayamasdan shu kirib bir javob berib o'tirganingizga kattakon minnatdorchilik bildiramiz. Diyorbek aka sizga, Makhmud aka sizga, keyin Ilhomjon akamlarga. Hozir Husniddin akamlarga ham bir imkoniyat bersaydi, ular ham bir qisqacha shu darslarga qiziqayotgan yoki shu Mr. Azamat akani darslariga qiziqayotgan bir bolalarga, yoshlarga bir o'zlarining tavsiyalarini berib ketsalar, manzillar haqida bir qisqacha tushunchalar berib ketsalar. Husniddin aka. Rahmat Otabek, Makhmudbek, Diyorbek, sizlarga ham katta rahmat. Bergan shu maslahatlaringiz bizni kuzatib turuvchilarimiz uchun juda ham foydali bo'ldi deb
o'ylaymiz. Otabek, hozirgi kunda bilasiz, bu IELTSni, ya'ni ingliz tilini yaxshi bilishligimiz bizga keng imkoniyatlar yaratib beradi. Ya'ni faqatgina agar yaxshi kadr bo'lsak, bu O'zbekistondan tashqarida ham biz karyeramizni davom ettirishimiz mumkin. Bu biz ya'ni IT sohasida ketamizmi yoki yuridik sohada ketamizmi, ekonomika sohasida ketamizmi, agarda biz ingliz tilini ham chuqur biladigan bo'lsak, biz o'zimizning karyeramizni O'zbekistondan tashqarida ham yuritishimiz mumkin. Hozirgi kunda juda ham ko'plab o'zbekistonlik yoshlarimiz aynan shu ingliz tili va o'zlarini tanlagan yo'nalishlari bilan juda ham katta muvaffaqiyatlarga erishmoqda. Buni o'sha biz kuzatib ham turibmiz. Hozirgi kunda yaxshi o'sha Microsoftda yoki bo'lmasa Facebookda, Amazonda ishlaydigan yosh o'zbek bolalardan ham ko'rishligimiz mumkin. Shuning uchun maslahatimiz shuki, o'quvchilarimizga, bizni kuzatib turganlarga imkon qadar o'z sohangizdan tashqari ingliz tiliga diqqat e'tiborlaringizni qaratishga biz xohlardik. Sababi ingliz tili sizga juda ham katta keng miqyosdagi bir imkoniyatlar ko'lami eshigi hisoblanadi. Agarda sizda ingliz tiliga o'qish yoki ishtiyoqingiz bo'ladigan bo'lsa, marhamat keling, ingliz tilini o'qitish markazlari bor, jumladan Shahriston filialiga, Registonning hamma filiallariga tashrif buyuradigan bo'lsangiz, bu yerda siz uchun sizni bir potensialingizni chiqazib beradigan, sizni o'zingiz xohlagandek natijaga chiqazib beradigan ustozlar bir tahsil berishadi. Biz jondir qo'limizdan kelgancha yordamdamiz. Mana shu ko'rib turganingizdek, bular ham bizning o'zimizda dastlabki bir qaldirg'ochlarimizdan bo'lib, hozirgi kunda o'zlari dars berishmoqda. Registon o'quv markazini barcha filiallarida hozirgi kunda ingliz tili kurslari tashkil etilgan. Jumladan Shahriston filialida ham ingliz tili kurslari 6 kun yo'lga qo'yilgan. Bizdan ko'pchilik savol beradi, nimaga 6 kun, boshqa joyda 3 kun-ku? To'g'ri, boshqa joyda 3 kun bo'lishligi mumkin. Biz 6 kun ajratganligimizga sabab bu praktikada juda ham gap katta. Sababi siz qachonki ingliz tilidan speakingiz yaxshi darajaga chiqadi, qachonki siz kim bilandir muloqot qilsangiz, ya'ni praktikangizni yaxshi yo'lga qo'ysangiz. Sizda ko'chada yurganingizda hech kim sizdan ingliz tili grammatikasi haqida ma'lumot so'ramaydi. Ingliz tilini bilasanmi deb grammatikadan savol bermaydi hech kim. Grammatika bu hozirgi kunda faqatgina shu o'zimizni mahalliy institutlarimizga kirish uchun hisoblanadi. Lekin siz IELTSni, ya'ni IELTS sertifikatini qo'lga kiritishingiz bu katta imkoniyat bo'lib hisoblanadi. 6 kunlik darslarimiz 3 kunni asosiy ustoz bilan darslar olib boriladi. Qolgan 3 kunlarda esa bizda bu yerda supportive teacherlarimiz bor. Ular bilan praktika darslarni yo'lga qo'yganmiz. Bu hozirgi kunda o'zining mevasini bermoqda. Mana Mr. Diyarbekning guruhlarida ham elementary guruhdagi o'quvchilarimizda kuzatadigan bo'lsak, ularning speaking darajalari juda ham yuqori. Elementary bu nima natijasi? Ko'proq o'sha praktikaning natijasi. Qancha ko'p praktika qilinsa, hamma sohada ham ertaga yaxshiroq natijaga erishishimizga yordamlashadi. Shuning uchun ham agarda ingliz tili o'qimoqchi bo'lgan o'quvchilarimizga ko'proq praktika qilishlarini biz maslahat beramiz. Agarda sizni uyingizda yoki atrofingizda yaqinlaringiz ingliz tilini biladigan bo'lsa, ular bilan ham tinimsiz muloqotda bo'ling va kundalik hayotda o'sha ingliz tilini o'rganayotgan o'quvchilarimiz yodlagan so'zlarni o'sha kundalik hayotda qo'llashlari ham ancha-muncha ularni speaking darajalarini ortishiga ham yordam beradi, Otabek. Ajoyib. Bizda shu, Otabek. Rahmat Husnun aka. Diyarbek aka, sizga ham bir so'nggi so'zlaringiz bormi? Bugungi ovozli chat uchun. Albatta bu ovozli chatdan tashkilotchilarga katta rahmat. Va hammani o'qishda albatta muvaffaqiyat tilaymiz va albatta o'qishda va hayotda olg'a davom etishda davom etaversin. Va eng muhim gapim shundaki, hayot faqatgina IELTS olish bilan yakunlanmaydi. Ko'pchilik shunday bo'lib qolgan hozir. Ya'ni IELTS olish shunga o'xshagan kun-tun shu haqida o'ylaydi. Yo'q, faqat IELTSdan hayot faqat IELTSdan iborat emas. IELTS bu faqatgina bitta qadam kelajak uchun. Shuning uchun IELTSdan yuqori olishda emas, maqsad qilib qo'yish kerak emas. Shunchaki IELTSdan yuqori olib, o'zingizga maqsadingizga erishish yo'lini topishingiz kerak. Shu aytmoqchimanki, faqatgina nishonni to'g'ri qo'yish kerak. IELTS bilan olib, 8 olib yoki 9 olib hayotingizdagi eng katta yutuqqa erisha olmaysiz. Rahmat. Makhmud aka? Nima bu? So'nggi so'zlaringiz bo'lsa, bir qisqacha yo'llab qo'ysiz bo'ladi. Xo'p, shu odamlar agarda IELTS ga tayyorlanayotgan bo'lsa, eng katta advice'im juda ko'p practice qilish kerak. Eng muhimi practice qilish va shoshmash kerak. Agarda vaqting kam bo'lsa, baribir stress bo'lmasin
stress orqali juda yomon baho olish ehtimoli ko'p. Stress bo'lmashi kerak va practice ko'p qilish kerak. Rahmat. Ajoyib. Sizlarga kattakon rahmat. Bugun juda ko'p kamchiliklar bo'ldi. Ularga rozi bo'lasizlar. Biz imkon qadar biz o'zimiz ham ko'p narsa o'rganib oldik bu narsa orqali. Xudo xohlasa keyingilarida yanada bir sifatliroq qilib, mana shuna ovozli chatlarimizni ham bardavom qilishlikni niyat qilamiz va sizlarga ozgincha bo'lsa-da foydamiz tegan bo'lsa, biz bugungi qilgan harakatlarimizni bir foydali bo'ldi deb o'ylaymiz, xudo xohlasa. Va bundan rozi bo'lamiz. Hammanglarga e'tibor uchun kattakon rahmat. Ustozlar, sizlarga ham kattakon rahmat vaqtini ajratganingiz uchun. Ana hozir bu yana bir nechta qo'lni ko'targan ishtirokchilar ham bor edi. Endi ularga ham navbat beradigan bo'lsa, yana kechib keturamiz. Biz xudo xohlasa shu Registon o'quv markazini katta kanalida imkon qadar tez shunday bir sifatli ovozli chatlarni qilishlikni reja qilamiz. Hammanglarga e'tibor uchun rahmat. Salomat bo'linglar. Diyorbek aka, Mahmud aka, Husnun aka, sog' bo'linglar. Rahmat. Sizlarga ham rahmat. Otabek, rahmat sizga ham. Salomat bo'ling.